Chori sarkani Abdi chavandoz ayirdi. Qanday bo'ri Abdi? Bugun beshkin beshga uloq ko'pkari. Abdi laqabi Aryol ekan. Ko'pkari beshkin beshga. Ey o'rtoqlar, qo'shni respublikadan, O'zbekistondan kelgan mehmon ekan Abdi chavandoz. Abdi chavandozning nevarasi Asad Cho'xon mana mehmon, qo'shni respublikadan kelgan. Bir chori sarkaga chiqdi. Qandingdir Asad Cho'xon. Bo'rib hoji bobomizni Aryol laqabli oti bilan chiqdi. Qanda bizam mehmon, xushomadi. Xursand chovg'on taqimi. Xursand. Xursand chovg'on taqimi. Iskiradan Xursand chovg'on. Xursand chovg'on halol qildi. Xursand chovg'on happa halol qildi. Iskiradan Xursand chovg'on. 20si bor to'ylilarga Abduzayir dedi. Cho'xonni oti bilan Abdi Cho'xonni o'g'li Karabil bilan bir chori sarkani ayirdi. Qandingdir. Kim ayiradi? Chavandozlarni o'zi kelsin. Bachalar kelyapti. Yaxshi tushuntirilmayapti. Kimni oti chiqsa, kim cho'xon bo'lsa, tolandozni to'g'ri kelsin. Bir bo'xcha 20 somoni 20si bor. Dangali ko'rsatasan. Bo'xcha 20si bor. Bir bo'xcha 20si bor. Dangali ko'rsatasan. Almas raisning o'g'li Azizbekning nomidan qo'yilgan yillik somon bir bo'xchani Elnazar Cho'xonning o'g'li Sanjar Cho'xon ayirdi. Qandingdir Sanjar Cho'xon. Bir qo'lin 100 so'm pul quyildi. Aka Qabadiyonlik Amonni qo'liga. Amon Cho'g'onni qo'liga. Amon Cho'g'on. To'yda bersa qo'ng'iroqlar bersin. Bevarata, bebayroq, bejanjal o'tkaryapti. Qandingdir. Hayda. To'y bo'lsa mana shunday bo'lsin. Ular hozir ham Amon taqimiga. Amondan taqanibdi. Sizlar iyi vaqadanglar, aka iyi vaqada. Biz yaxshi ko'ring. Keldi keldi o'lib qochdi. Hayda hayda ya. Biza qamchi. E qamchilar otini ya. E Uroz yordam kel, Urozo. Qamchilar otini ya ketdi ya. O'razaligi. Taka o'razaligi. Kim qayerdan bu? Evet, bitta falon qil shuni. Ne qarang. Shuni ko'p falon qilib qo'ying. Salim chavandoz talab qilib ketgan. Yer tomon beryapti. Xudoyo tinchlik xotirjam yursin. Salim chavonim nima niyat qilmasa niyatlariga yetsin. Alloh. Nishon. Nima qo'yganini yetkiring deyapti. Quvondiq taqim o'tdi. Quvondiq qo'yar, quvondiq. Qo'yar, quvondiq. Hayda, taqalab ko'rsatasan, hayda. Hayda qo'rqib. Hayda, qamchiga deb qamchiga. Qandindir. Hozir chiqargan Quvondiq chavandoz O'zbekistondan hammanglar 5 ga 5dan. Nasib ishla. Nasib taqimga qo'ysin hozir. Nasib taqimga qo'y. Anvar Anvar Chovon halol bo'ldi. Qabagan Sabitovoddan. Sabitovodlik Anvar Chovon halol bo'ldi. Bir necha yillik to'ylarga. Shohobdan Bo'ribey akamizni oti bilan O'zbekiston Qo'shma Respublikadan Quvondiq Chovon bitta katta buxcha 100 so'm pulga chiqdi. Qandindir. Aspi balaqabi Qaysar qatichida aka. Mehmon xush omadi. Bo'ribey qo'ysin. Bir tun, bir remol, 150 so'm bir chiqarib olasan. Ah Xudoyora! Xudoyor! Katta bir buxchasi bor. Mana shu Ishonboy bizni to'yimizga yordam qilyapti. Mo'min ayki yordam ketar. Hayda. Hayda. Mamat Ali'ni taqimiga ketyapti. Qadim ma'dan o'xshadi. Qara, kim bo'lishi qadim. Qara. Qara ko'z chaplarma qaysi. Taqim Adini cho'g'a yo Adimi. Shuni bo'lsa shunaqa gap, shunaqa, shuni bo'lsa shunaqa. O'razali. Bo'ldingmi hali qaraga? O'razalimi? Yo'q, Qurbonalimi? Bu Bahrom aka kim edi? O'razali. Mana shu O'razali edi. O'g'li Asliddin Cho'xon Toshmat hojini oti bilan 20 so'm pul, bir buxcha, bir mabon. Jobishga qara. Ko'kka, ko'kka qara. Qara, qara. Hayda ashtim. Ashtim ber. Jangali qilib ko'rsatasan. Ko'rsatmasang, qolim bermaydi. Chog'an aydan yakkalab turib, Ham haqalantirib ko'rsatasan. Tamam. Bor, ratsiyaga chiqib nima bo'lyapti, nima sabab? Qoplon taximida. Ya qo'y! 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 Shu bobomizning haj safarlari qobil bo'lsin. Mana shu yerda qo'l ko'tarib turgan akalarimiz, choxonlarimiz ham hoji bobolar bo'lsin. Nevara chevarlari ko'p bo'lsin. Uylarda to'ylar bo'lsin. Nasib bo'lsa hajdan kelib mana shunday katta-katta uloqlar bersin. Amin. Allohu akbar. Shu hoji bobomizning nomidan bitta chori sarkasi bor. Dangali qilib o'ynasan. Bir chori sarka quyildi. Dangal qilib o'tin chiqarasan. Ha, o'rtoqlar, Saynazar baxshi bobamiz, Saynazar hoji bobamiz haj safarda. Shu insonning nomidan bitta chori sarkasi bor. Jeb chilbir bekor. Xursand chog'on taqimida. Az nomi hoji bobo yakta moli zinda toqqa bepardori chavandor, toqqa bepartoyi. Az nomi Saynazar baxshi yakta moli zinda 50 metr hayvikini chavandoz. Hayka. Mehmonlarga qarash. He, apachi bildikmi? Xursand chog'on taqimida. Xursand chog'on taqimida. Hayda! Yakkala gul nasib ayda nasib! Nasib ayda! Anvar chog'on aydi. Anvar chog'on Qavadiyondan. Mana shu boyarasan. Pandingda bor. Anvar chog'on. Anvar chog'on Sabitavoddan Bachcha Abduzoir qancha bizam? Shuhrat chog'onda o'ta Barashilov City'dan chempion laqabli ot. 600 somon puli bor chiqarma. 600 somon quyilyapti. Ha, Abdulla akaning o'limi nomidan 600 so'm puli bor. O'zbekistondan kelib solim qo'yyapti. Dangali qilib ko'rsatilsin, 600 somoni bor. Boburda nomidan 600 somon qo'yildi. Toshboy akamizni Jiron laqabli oti bilan To'racho'xon To'racho'xon Qizil Ketmondan 60 yoshda. 60 yoshda bo'lsa ham uloq cho'yapti. Shu bel nevaralariga uloq beraman deyapti yana. Taka Amon chog'oni. Akamizning Amonni. Nimaki niyatlari bo'lsa, niyatlari Amon amalga takımga oshsin. Qabadyan Sovetoboddan. Doim uloqlarga qatnashib, oyirg'ani oxiri taloyi taka bo'lsin. Va qandingdir To'ra Chog'on. Qizil Ketmondan. Toshboy akamiz duosi bilan katta bir bo'xchaga chiqdi, 100 so'm pul doirdi. Qandingdir To'ra Chog'on. Xudiyor chavandoz Ayrudaki. Asbi Xudosh, asbi balaqabi Chashma So'r. Qandingdir 20 so'm bir bo'xcha. O'rtoqlar, mana Vali qassobni hammamiz yaxshi bilamiz. Ich rayonda super chog'on. Asqar chavandoz Beshinsoxizdan Vali qassob akamizni oti bilan Aspi balaqabek kran qati. Bir xoli 200 so'm pulga chiqdi. Qandingdir Vali qassob. 600 so'm pul joyida o'zi. Kran qati, kran. Kran lo'bay uloqda ne bardora chavandozi. Qahramon Chog'on takımga Qahramon Sovetobod. Sovetoboddan Anvar Chog'on. Hop, 8-martdan O'ktam rais bobomizni oti bilan Taka yerga tushmay qo'lma-qo'l bo'lyapti. Yalta. Bir chori sarkaga chiqdi. Qandingdir. Alisher Beshkentdan. Beshkent 5dan Alisher Chog'on takımida. Hayot maydoni bilsang, asli o'zi ko'kari. Bos, bos, qamchi bos, ochoq yigitga bos. Bos, bos, qamchi bos, ochoq yigitga bos. Ey yigit boshing ko'tar, yashagin yigitga xos. Chavag'on boshing ko'tar, yashagin yigitga xos. O'rtoqlar, Vali qassobni hammamiz yaxshi bilamiz. Mana shu insonni ham nimaki niyatlari bo'lsa, niyatlari amalga oshsin. Komsomolda hamma uloqni tashkil qiladi. Vali qassobni oti bilan mana hozirgi 200 so'm pul bir bo'xchani otini oti kiran ekan. Asqar Cho'xin u yerda Beshinsoxizdan. Qandingdir 200 so'm pul bitta katta bo'xchaga chiqdi. Aspi laqabi kiran qati. Kiran nega sigda mi bardoramiga. Hamta bizam. O'qirgan o'zingmi, o'gitdek tikilgan o'zingmi, o'zingda o'kirgan o'zingmi, o'gitdek tikilgan o'zingmi? O'zi 600 so'm pul chiqargan Alisher Chog'on Beshkent 5dan. Ot kimniki edi? Ot kimdan edi? O, chirikdan. Ha, chirikda oti bilan ayiribdi. Sigan degan ot. Sigan laqabli ot bilan. Ot chirikdan Baxtiyor akani Baxtiyor akani Sigan oti bilan ayiribdi Alisher Chog'on. Qandingdir. Alisher Chog'on. O'shan bu kimni nomidan bilyapti? O'rtoqlar, Qizil Ketmondan mana Akram Cho'xon meni otam bo'ladi. Ich rayonda o'sha ot boqib, uloqlarga qatnashib uloq berib kelyapti. Mana shu otamga ham umri uzoq bo'lsin. Nevara chevarlari ko'p bo'lsin, moli davlati ko'p bo'lsin, kelasi yilda nasibsa hoji bolar bo'lsin. Yilga yana mana shunday to'ylar bersin. Shu otamni nomidan 500 so'm puli bor, dangali ko'rsatasan. 500 so'm puli bor. Puli az, chavandoza puli az, 500 somoni pul. 500 somon o'tdi pulini. Hayda. Hayda. Ha, to'y bolani bobosi, Hamra bobosi, vashnasi Qizil Ketmondan Akram Cho'xonni nomidan 500 somon vaqtni puli bor. Piyodagar qoch. 500 somon vaqtni puli bor. Qoch. Baxtiyor aka, Chirikdan vatingizni kibon. Baxtiyor aka, Chirikdan vatingiz minonda turibdi, vatingizni vong. Hayda. 500 somon vaqtni puli bor. Dangali ko'rsatasan. 500 somon o'tdi puli. Az nomi Akram Chavandoz puli az 500 somoni pul. Akram Cho'g'on nomidan Qizil Ketmondan Akram Cho'g'on nomidan 500 somon qo'yildi. 500 somon o'tdi puli hozirgacha ayrilgan emas. Joyiga turibdi 500 somon. Nasim Cho'g'on taqimiga. Nasim. Qoch, qoch. Vaqt tashla, vaqt ketdi. Qoch, qoch, Cho'g'on, qoch. 500 somon vaqtni puli. Qoch. Karizdan Alisher Cho'g'on chavandozi behtarin. Vaqt Chirikdan Baxtiyor akamiz otimi. Baxtiyor akamizni oti bilan 600 so'm pulga chiqdi. Qandingdir Alisher Cho'g'on. Bir o'tdi pulni Akram akani nomidan qo'yilgan o'tdi pulni Asqar Cho'g'on ayiribdi. Asqar Cho'g'on. Akani taylangar jirgan. Asqar Cho'g'on ayiribdi. To'ra Cho'g'on. To'ra Cho'g'on ayirdi. Chiqormani 100 so'm puldi. Toylilarga bir bo'xcha 20si bor dedi. Chiqarib olasan dedi. Ko'rsatib qo'yardi. Qandingdir. Tabrik Asqar Cho'g'on, muxlislaringiz tabriklayapti sizni. Qandingizda uring. Yana bir ochko bo'lsa, bir chori sarkani so'yaman deyapti. Aka, bu nima bo'ldi? Ratsiyaga bir chiqing, nima qo'yilyapti? Haydar Bog'chi, Haydar Bog'chining o'g'li, Eshik To'y bolaning bobolari, Haydar Bog'chining nomidan 200 somon puli bor chiqamiz. 200 somon pul chiqarib olasan dedi. 200 somon puli bor chiqamiz. Baxtiyor Baxshining nomidan. Haydar Baxshining o'g'lining nomidan Haydar Baxshi. Haydar Baxshining nomidan Haydar Baxshining nomidan 200 somon puli bor. Haydar Baxshining nomidan 200 somon puli bor. Chiqarib oladi. Nasim ketdi Nizom Ho'jinov. Haydar Baxshi akamiz Alisher Cho'g'on halol. Kelingizlar bir qo'l ko'tarib duo qilaylik. Men mana shu akamizni ham nimaki Alisher Cho'g'on halol qildi. Eshmurod Bo'riyev tortdi. Dunyo davlati ko'p bo'lsin. Farzandlarning yaxshiligini ko'rsin. Elimiz xalqimizga mana shunday katta to'ylar bersin. Amin. Allohu akbar. 200 so'm puli bor. Dangali ko'rsatasan. Haydar Baxshining nomidan Ha, hozir chiqqan emas ekan. Hali Alisherdiki qoldi dedi. Qoldi dedi Alisherdiki. Uloq joyida. Chiqarasan, ko'rsatasan. Hayda, yakkalab ko'rsatasan. Eshon buva nima bo'ldi? Bir nabor 20 so'm pul bo'lib, bir remol, bir nabor to'ylilarga hayda dedi. To'ylilar. Bu zotlarni o'ttiring. Bir nabor, bir bo'xcha, 20si bor, 20 metr ko'rsatasan. Bir bo'xcha, bir nabor, 20si bor, dangalik ko'rsatasan. Ikkinchi navbatda Yusuf Polvonning nomidan. Qo'ylarni navbati 20 olasan. Xo'p. Sanjar chavon. Sanjar havo qildi. Sanjar chavon. Makrar remol 20si bor hayda dedi. Chiqarib ol dedi. 20 metr ko'rsatasan. Hayda. Chiqarib olasan. Yo'lchi chavandoz Ay Shahob Bozor To'ra akamizni oti bilan 200 somon pul doirdi. Baxshi akamizni qo'ygan zoti 200 somon doirdi. Yusuf Polvonning nomidan. O'zi Bozor To'ra, keyin Yuzi bor. Xabariyonda. Polvonni Zoti ham chiqarasan. Bozor To'ra, o'zi ham Bozor To'ra bilan dangali ayirdi. Vatan Bozor To'ra. Xabariyondan mehmon aka. Qandingizni o'ring mehmon. Yuzi bor chiqarasan olasan. Yuzi bor chiqarasan olasan. Nohiya Qabadiyon. Alisher Chavon taqvim. Bozor To'ra qati. Xudisham Bozor To'ra, Asqisham Bozor To'ra, 200 somon pul jidaka. Qanda bizam aka Bozor To'ra. Berma aka. 200 so'mi ham Bozor To'ra bo'lib ketdi. Qandingga o'r. Bermasa ham dedi, votiga bir turba jim beradi. Hayda! Bir sekunda, bir sekund. Chavon. Qandim beri, qandim beri. Mingda ayirgan Alisher Chovg'on Eshmurod Bo'riyevni oti bilan 1000 rublda ayirdi. Qandingdir. O'tila metan laqabli ekan. Qandingdir. Buvasini nomidan Safarali 500 buvasini so'm puli nomidan bor. 500 so'm puli bor chiqarib Hayda olasan dedi. olasan. Qahramon chavandozni Baxtiyor taqimiga. Choxon, Qahramon Oltinsoydan chovg'onda. Panji Choxon ukasi. Qahramon chovg'on taqimiga. 20 so'm pul, bir Qahramon navbat, chovg'on bir halol. bo'xcha. Qandingdir. Ha, Uloq joyida dedi. Uloq joyida dedi. Hop, toy Qahramondagi katta qoldi dedi. choxonlar bu yoqqa olib kelasizlar balanddagi. Takani olib kelingizlar, takani. Uloq joyida. 500 somoni bor. Yakkalab ko'rsatasan. Hayda. 500 somon chiqarib oldi. Ha, Tarlan bu yoqqa olib keling aka, bu yoqqa Tarlan. Moshingni olib keling, moshingni. Bu yerda qoch. Tarlon kelyapti. Qoch, qoch. 500 so'm. Qoch, urib ketadi, 500 bilan kelyapti. Ursa toshni o'ylasan. Qoch. Qoch, halol. Hayda. 500 somoni bor. Dangali ko'rsatasan. 500 so'm qo'yib danga ayirdi. Yakta puli barzaga 500 somon. 50 metr hay mekin chavandoz. O'rtoqlar, kanoni puli 500 somon yillik metr ko'rsatasan. Kanani puli yillik Tashavvur metr. bor. Toq Shunga qilib. bir narsa bormi? Shaxta xizmat qilib aytadi, bir narsa bering. Ha, Sultonoboddan Hojiddin Cho'xon o'zini Tarlon oti bilan bir buqcha yillik sinfilga chiqdi. Qanding devr. He, bolasini nomidan parani puli 500 so'm. Zo'x chempion bilan. Zo'x Chovg'in Arabxonadan Ot Varashilovdan Shuhrat raisni oti bilan. Chempion laqabli oti bilan. Shuhrat Chovg'inni oti bilan. Chempion laqabi. Qanding devr. Hayda Tarlon. He, bolasini nomidan puli yak barzagul 500 somoni pul. Alisher Chovg'in 50 taqimi. metr haymikini chavandoz. Alisher Chovg'in taqimi. He, az nomi Ustoz Safarali bobo yakta barzagul pulishi 50 somon. To'qqa qadami partoy chavandoz. Safarali bobosining nomidan 500 somon 500 somon bir tanani. Hayda. Asp ya yani sorsular. Ne? Nomi asp takur so'yba. Buyran? Buyran as. Buyran degan Hayda laqab. chavandoz. Naq 500 ni olasan. Ulug' joyida dedi. Otni ishla, ishla. 500 somoni bor dangal ayrasin. Hayda, Ulug' hayda, joyida hayda. Ulug' joyida. 500 somoni bor. Dangali ko'rsatasan. Hayda Berkut. Berkut ko'tarildi. Hayda. Qurbonali Chavandoz Sag'itovoddan. Qurbonali Chavandoz halol, happa halol. Sag'itovoddan Qurbonali Chavandoz. O'zakidan Xudoyor Cho'xon mehmon mikrofonni oldiga kelasiz ekan. Qurbonali Cho'xon Erka Qo'ri Nasim Chovg'in Nizom Hojini oti, Nozim Hojini otiga Nasim Chovg'in ayirdi. Qurbonali Cho'xon Nasim, 500 so'm qani pulini ayirdi. Qandaydir? Nasim Chovg'in. Nizom akani uli. Nozim Mers. Xudoyor Chavandoz Qosimobod Hozir balaqabi Qashmatoq qati. Xudoyor Chavandoz. Ay Qosimobod. Anvar Shovun, Anvar Shovun, 5 somoni pul. Qandingga? Anvar Shovun. Ha, mardim. E'lon. Bitta telefon topib oldim. Nima qo'yildi? Cho'ri sarka dedi, yana nimadir bir bo'xcha dedi, yana bir balolar dedi. Bir cho'ri sarka chiqarmoq. Berkete chovog'ala. Elnaz'ni taqimiga ketdi. Elnaz Chovg'on ayrildi. Elnaz Chovg'on Elnaz Chovg'on hap balo qildi. Iskradan Elnaz Chovg'on. Nasim Chovg'on. Nasim Chovg'on halol qildi. Nasim Chovg'on hap balo Cho'g'sarkan. Nasim Chovg'on hozirgi ayirgan so'lim Nozimojini o'ti bilan Cho'rsarkan ayirdi. Hayda o'sha. Hayda, hayda. Bir cho'ri sarka edi. Unga biladi, u bo'lsa biladi. O'z Nasim. Nasim Cho'xon Komsomoldan. O'zining Yo'q, vaqt bo'lyapti. Sen chiqqaningda oldim. Nasim Cho'xon. Nizom do'stlari Komsomoldan bo'ladi. 7-chi ochkani naq qiladi dedi. 3-chi ochkosi ham boradi. Uchinchi ochko chiqarib, to'shma qalagan. Kesma, Nasib. Toshni ko'ryapsanmi seni kallangdan uraman chiqmadi. Kerak bo'ladi, Nima? Choriboy litsenziya. Nohiya Qabadiyor. Asli ati Hasan qati. Asli balaqabi Qanot qati. Yak xola yak buxcha kalon 50 tomon juda ko'p. Qanchadan Choriboy litsenziya. Mehmon xush omadi. Baxtiyor chavandozning nomidan 100 so'm puli bor chiqarasan. Hayda. Chovg'onning nomidan 100 so'm pul chiqarma. Baxtiyor Chovg'onning nomidan. Sanjar Chovg'on halol qildi. Sanjar Chovg'on. Haq halol. Elnaz'da o'ylamiz. Elnazarda o'ylas Sanjar. Nima qo'yildi? Hayda! Hayda! Mana bu yoqda aka. Hayda! Baxtiyor Bekemi. Hadi hadi. Hadi Baxtiyor. Baxtiyor. Bir remol 50ga bor chiqarib olasan. Parvardigor o'sha qizlarning izidan Xudo qo'chqarday o'g'il bersin. Hoji Nosir bobomiz Parvardigor Xudo iqbolni bersin. Rossiya safarda yuribdi, sog' salomat o'ynab kirib, xonadoniga kelsin. O'sha G'ulom ukamizga qo'shcha ular bersin-da, Hamroqi chavag'ani to'yi, boshi to'ydan chiqmasin. Amin. Allohu akbar. Ey G'ulom bobosining nomida. Bir chori sarka. Bir xoli. Ey otning puli 500. Otni puli 500 so'm, bir chori sarka, bir xoli gilam qo'yib taqqalab chiqasan. 5000 rubl. Qaysi bolasini? Rossiyadagi bolasini nomidan bir chori sarka 500 somon pul. Bir xoli bilan bir bo'xchasi bor. Ko'rinib keladi. Mana bu yerda. Past bilan past ketmaydilar. Dushmanga bosh egmaydilar. Nomus orni sotmaydilar. Qo'ng'irotning mard yigitlari. 5 pul. Bir chori sarka. Dangali qilib berasan. Bir bo'xcha, bir xolisi ham bor. Bu bolani Rossiyada bolasini nomidan bir chori sarka, 5000 rubl rossiyskisi, bir bo'xcha, bir xolisi bor. Dangali qilib ko'rsatasan. Qo'y bolani akasi G'ulom akasini nomidan bir chori sarka rossiyski 5000 rubl rossiyski. Bir bo'xchasi bor, dangali qilib berasan. Bir qo'l ko'tarib duo qilamiz. Ilohi amin. Shu bolasini ham nimaki niyatlari bo'lsa, niyatlari amalga oshsin. Safarda yuribdi, safarlari bexatar bo'lsin. Xonadonlariga fayzi barakat bersin. Qissalari to'ylar bo'lsin, ularga to'ylar qilsin, rostlardan mez boshlar bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Hayda. Yakkala ko'rsasan. Bir chori sar, bir xoli, bir bo'xchasi bor. Hayda olasan. Hamroqida oldiga bir ber. Solim ko'plik qilyapti dedi, choxonlar zerikib qoldi dedi. Choxonlar uchun bitta muzika. Ketdik. Iskandarga ketyapti. Iskandar Cho'g'on. Qabadiyon Savitovoddan Iskandar Cho'g'on. Iskandarga Iskandar Savitovod. Qabadiyon Savitovod. Savitovodga Iskandar Cho'g'on. Iskandar Cho'g'on. Iskandar Cho'g'on Savidovodga Iskandar taqimiga. Birdan takayam ko'tarilib ketdi. Eski bir xoli gilam, bir bo'xcha. 5000 rubl. 5000 rubl, bir chorsarka, bir xoli gilam, 500 so'm pul joyiga o'zi ayirgan emas. 5000 rossiyskisi bor, 500 so'm puli bor, bir chorsarkasi bor, bir xoli gilami bor. Happa aloqlasin dedi Chovg'on dedi. Uloq Abduzoirni taqimida. Qabadyondan Abduzoirni. Hozir 5000 rubl pul, 500 so'm pul, bir chorsarka, bir xoli gilamda degan Abduzoir Chovg'on Qabadyondan. O't Shayman akaniki. O't kimdan bu? Arslon raisniki. Arslon rais 8-marta Arslon raisni o'ti bilan ayirdi. Mustan laqabli o't bilan ayiribdi. Abduzoir Chovg'on Qabadyon Sovetoboddan. Yilligi bor chiqarib olasan. Hayda! Hayda, yilligi bor. Hayda, qoch, qoch, qoch. Qoch, qoch. Ya happalıq Chovg'on kunduzi. Ulan bekor bu yoqqa. Ulan.